Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, YouTube tomoshabinlari. Biz mana Andijon mashina bozoriga tashrif buyurganmiz. Ko'rib turganingizdek, Nexia'lar qatoridamiz. Asosan, xudo xolasa bugungi videoda Nexia'larni syomka qilamiz. Xo'p, bugun 2026-yil 12-aprel haftaning yakshanba kunida turibmiz. Dollar kurslarini keladigan bo'lsak, 1.215, 1.225 shunaqa 5-10 ming uyab-yog'i o'ynayotgan payt. Aka-ukalar, videoni boshidan bittadan like, podpiska tugmalarini bosib qo'yinglar. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha bugun sizlarga Nexia'larni obzor qilamiz. Mana Mokri Svetda Nexia avtomashinamiz. Aka, nechinchi yil aka? 2014-yil. Akalar, mana ko'rib turganingizdek, tiniq holatda, chiroyli, pokiza qilib akamiz olib chiqibdi. 1.6 Dons akana aka. 1.6 Dons avtomashinasi. Kiraskalari qanaqa ekan aka buni? 30% kiraskalari bor, xolos a. 30% kiraskalari, chaqa-chuqalari bor deyapti akamiz ko'rib turganingizdek. Lekin Nexia mana yiltilab ko'zni quvnatadigan holatda. Xo'p, probeylari qancha ekan buni? 268 ming yurgan deyapti akalarimiz mana. Motor rasxodlari yo'q a, xudo xolasa. 268 ming yurgan, 30% chaqa-chuqurlari bor deyapti. Andijon Paytudi mashinasi ekan mana ko'rib turganingizdek. Balon holatlari mana akalar o'rtacha holatda maza qilib minib yurasizlar. Qalpalari ham chiroyli, serozli qalpalar turibdi. Akamiz pokiza qilib olib chiqibdi mana. Salon holatlarini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz akalar. Chixollari bor, polilari bor. Hop, ko'rib turganingizdek pokiza holatda turibdi. Hop, nech pul deyapti aka bu narxi? 4600 dollar sunnatiga o'tib beriladi. Xudo xolasa. Hop, dokumentchi aka, liboy dokument chiqaram. Bir martalik. Ha, bir martalik generalni qilib berilaveradi. Bir martalik xohlagan hujjat qilib beradi. Ha, bir martalik xohlagan hujjatingizni qilib beraverar ekan. Generalni xolos 3 yilgacha qilib beraverasizlar, ha? Mana akalar, xohlagan dokumentingizni qilib, shtrafilarni ilohim tushmanglar, mabodo tushadigan bo'lsanglar ham to'lab yursanglar akalarimizga generalnilargacha hamma yo'qni qilib beraverar ekan. Hop, 4600 dollar naqqa kami bor. Variant barter bormi yo'qmi? Barter bor, variant yo'q. Barter qanaqa mashinaga? Devo mashinasiga. Devo Liboy mashinaga barter bor, ha? Akamiz ham o'zi tirikchilik qilasa aka o'zidan. Akamiz ham mana barter qilib beraverar ekan. Liboy mashinalar bo'lsa, olib qolib, yoqib qolgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar ekan. Telefon nomeringiz aka? 94lik 247 necha? 1117 ekan. Bu maloshnik sizdan emasmi, qaymorang? Yo'q. Mana biz oling. Bormi? Yana bitta Stalnoy Svetda Nexia avtomashinasi mana ko'rib turganingizdek 2014-yil ekan bu ham akalar mana. Ko'rib turganingizdek, hop, Sons avtomashinasi ekan akalar. Lucas konditsioner. Konditsionerlari ishladimi aka? Konditsionerlari ishlamay ekan. Hop, kraskalari-chi aka? Ikkita detalda. Qayerida? Shopir tomon kirilo bilan shopir tomon eshigida. Akalar mana ko'rib turganingizdek bitta kirilo bilan va eshikda anaqasi bor, kraskasi bor deyapti akamiz. Qolgan joylari top-toza, xudo xolasa. Qolgan joylari top-toza deyilyapti akalar. Hop, probega 317.102 yurgan ekan. 317.102. Mana salon holatlari akalar, barlari bor. Ko'rib turganingizdek chixollari bor, polilari bor. Xudo xolasa pokiza holatda akamiz chiroyli qilib mehr berib, xudo xolasa xalqimiz maza qilib minsin deb olib chiqib qo'yibdi bozorga ko'rib turganingizdek. Hop, metallari bor aka? Metallari bor, benzinlarga ham cho'tki yura oladi. Benzin metan qilib, maza qilib minib yura olasizlar ekan. Sons Lucas konditsioner. 2 dona detalida bor, 317 ming, 318 ming atrofida probeg bo'lgan. Hop, nech pul deyapti aka bu? 4500 dollar barakasiga o'tib beriladi. Devo mashinalarga barter qabul qilinaveradi. Xohlagan Devo masalan Matiz'ingiz bo'ladimi yoki eskiroq Nexia'ngiz bo'ladimi, barter ham qilib baraka qilib qo'ysanglar bo'laveradi ustiga qo'shib akalar. Telefon nomeringiz aka? 94lik 247 1117. Aka, bozoringizni bersin. Akalarning bitta oppoq Svetda 2015-yil Nexia Sons avtomashinasi. Lux konditsionermi? Prostoy Tramblor, ha? Yo'q, babina. Babinali ekan akalar, mana ko'rib turganingizdek
Xo'p, motor holatlari qanaqa aka, yaxshimi? Motor holatlari ideal, hadovoylari ponni bo'lgan. Motor rasxoti yo'q. Umuman motor rasxoti yo'q, xudo xolasa. Balon holatlari archa holatda yumshoq balonlar taqilgan ekan. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskalari moldingni pastiga sepilgan turov eshikka. Ha. Moldingni mana shu karnizlarigami? Mayergami? Ha. Turov eshikka shu moldingni pastiga sepilgan ekan. Kiriloga sepilgan. Demak, 4 ta eshikni, ha, 4 ta eshikni moldingni pastiga sepilgan ekan. Mana bu joydan pastiga, keyin 2 ta kiriloga sepilgan. Yo'q, bitta kiriloga. Bitta shopir tomondagi kiriloga sepilgan ekan. Qolgan joylari top-toza. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi aka bu? Dehqonchilik, akamiz o'zini xizmatini qilib chiqqan mashina ekan. Xo'p, 2015-yil. Probeg aka? 400 ming yurgan. 400 ming yurgan ekan. Akalar mana salon holatlari, chexollari bor, polilari bor ekan, ko'rib turganingizdek, yaxshi holatda turibdi, xudo xolasa. Demak, akalar mana 2015-yil 400 ming yurgan. Kraskasi o'sha moldingni pastida 4 ta va bitta kriloda bor deyapti. Metanda yuradi aka. Metan benzinda cho'tga yuraveradi, xudo xolasa. Xo'p, nech pul deyapti aka narxi? 4 ming deyapmiz. 4 ming dollar barakasiga tushib beriladi. Variantga chiqmaydi. Variantga chiqmaydi, faqat naqqa ekan, chunki akamiz o'zi dehqon ekan. Xullas 4 ming dollar kami bor, naqqa sotar ekan. Liboyda akme chiqadi. Xohlasa generalni, xohlasa onlayn daverni, xohlasa оформление qilaveradi. Xohlagan hujjatinglarni qilib beraverar ekan akalar. Mana ko'rib turganingizdek, oppoq suvetda Nexia avtomashinasi Sons babinali ekan. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 99lik 078 48 99 48 80 ha, 48 98. Aka, bozoringiz bersin, ishlaringiz rivoj. Akalar mana aloqaga chiqamiz. YouTube'da obzorchi Salmon deb yozsangiz chiqadi aka. 2014-yil Sons Lupis Sons Prasto ekan akalar. Gidravlika ekan. Ana rushnoy ekan, aynan ko'taradiganlari ham. Xo'p, ichki holatlari akalar mana chexollari bor ekan, xudo xolasa, polilari bor. Ko'rib turganingizdek, pokiza holatda turibdi, xudo xolasa. Xo'p, Nexia Sons Prasto gidravlika avtomashina. Ko'rib turganingizdek, oppoq suvetda. Probeglar qancha aka buni? 200 ming yurgan atigi. 2014-yil 200 ming yurgan. Xo'p, kraskalari aka? Kraskasi 3 ta detal nomiga sepilgan. Kraskasi 3 ta detalda nomiga sepilgan. Qayerlarga aka? Ha? Bu yog'ini bilmadim. Yonboshlari, eshik yonboshlari. Eshik yonboshlariga, oldi orqa butun, suyagi butun, xudo xolasa. 3 dona detaliga sepilgan ekan. Bemalol ustangiz liboy o'zingiz ishongan, yaxshi ko'rgan ustangizni olib kelib tekshirtirib olsanglar bo'laverar ekan akalar. Xo'p, balonlarga keladigan bo'lsa, archa balonlar, mana yumshoq balonlar taqilgan. Most korobka hadovoyda ishi yo'q, umuman. Most korobka hadovoyda umuman ishi yo'q. 3 dona detalida kraskasi bor. 2014-yil atigi 200 ming yurgan halol probeglari. Probeglari halol. Tekshirtirib olaveradi. Xo'p, nech pul deyapti aka bu? 4,5 o'tib beramiz. 4500 dollar barakasiga o'tib beriladi. Xo'p, barter variant bor. Shunaqami? Variant yo'q, barter. Variant yo'q, faqat barterga savdo qilsanglar bo'laverar ekan akalar. Xo'p. Telefon nomeringiz aka? 70lik. 70lik 027 027 2002. Akalar, masalan, Nexia mashinam bor, olib bo'lib turib, boshqa, misol Nexia 3 mi, shunaqa ham olib bera olasizlarmi? Nexia 3 mi, hali masalan 1-200 dollar ozroq foydalanib, Nexia 2 ni, masalan Nexia 2 mi, Nexia 1 mi, xullas Sonsmi, Donsmi, qanaqa mashinasi bo'lsa, uni pullab ustiga masalan qo'shadigan bo'lsa, sizlar bozorda odamsizlar, misol Nexia 3 olmoqchiman desa, o'zimizda bo'lsa bo'laveradi aka. o'zingizlarda bo'lsami, bironta sheriklarda bo'lsa-chi? Sherimizda bo'lsa ham. Sheriklarda bo'lsa ham olib bera olasizlar. Demak, akalarimiz bor lekin hozir. Bor. Qanaqa mashina bor ekan hozir? Lasetti bor, Cobalt bor, Lasetti, Cobaltlar bor. Nexia 3 bor. Ana, Nexia 3, Lasetti, Cobaltlari bor ekan. Demak, aka, Nexialar bo'lsa sotib olib turib, yaxshi pulga, imkon qadar insof bilan yaxshi pulga sotib olib, xudo xolasa o'zlari ham foydalanadigan. Keyin ustiga qo'shib xolasanglar mana Nexia 3lari bor ekan, Cobaltlari, Lasettilari bor ekan, olsanglar bo'laverar ekan. Telefon nomeringiz aka, bu mana 4500 dollar kami bor dedi. 70lik 027 027 2002. 2002. Aka, bozoringiz bersin, ishlaringizga rivoj. Akalar, mana ko'rdinglar, xudo xolasa, Nexia avtomashinalari 4600 dollar kami bor, 4500 dollar kami bor deyishyapti. Bemalol chiqib, barterlarga ham bor ekan akalar. Savdo qilsanglar bo'laveradi, xudo xolasa.
Hormay aka, sizdami? Necha yil aka? 2014-yil Dons 1.6 1.6 Lucas konditsioner. Mana akalar qaymoq rang Nexia 2 avtomashinasi. 1.6 Dons Lucas konditsioner. Hop, nechinchi yil aka bu? 2014. Probegi 410 ming. 410 ming yurgan atiga deyapti. Hop, kraskalari 30%. 30% kraskalari bor deyapti akamiz. Mana ko'rib turganingizdek, qaymoq rang Nexia avtomashinasi. Chiroyli holatda, xudo xolasi turibdi. Hop, salon holatlari mana akalar apelsin rang chexollar qo'yilgan, polilari bor. 414 ming yurgan. Salonlari shunaqa holatda turibdi akalar. Hop, motor rasxodlari yo'q aka, hadovoy. Hamma yo'g'i cho'tkiya, xudo xolasi oladi minadan inshaalloh. Olasizlar ekan akalar, minasizlar ekan, umuman chiqimi yo'q. Bir dona delfin rata olsanglar, kirib bo'lsa, artib pokiza qilib olasizlar. Tirikchiliginglar, olasizlar, ro'zg'oringlarni minib yursanglar bo'laveradi. Hop, narxi necha pul deyapti aka bu? 3,5 mingdan o'tib. $3500 barakasiga o'tib beriladi. Hop, barter variant bormi yo'qmi? 1-2 oyga bo'lsa variant qilib beraveramiz. 1-2 oyga, barter yo'q. 1-2 oyga bo'lsa variant qilib berilar ekan. $3500 kami bor deyapti. Hop, telefon dokument aka, liboy dokument chiqaramiz. Xohlagan hujjatinglarni akamiz qilib beraverar ekan. Metan benzinda cho'tki yuradi aka. Metan benzin qilib, maza qilib, emulyatorda olib, yurib yura olasizlar. Xohlasanglar qish kunida propan qilib olaveradi. Bo'laveradi, o'zi bu. Telefon nomeringiz aka? 99lik 099 099 10 20. 10 20. Assalomu alaykum. Bozoringiz bersin. Hop. O'ting joni Damazdan olib qo'yasizmi? Ha, o'tamiz. Hozir Nexia'larni olyaptim. Nexia'ni 1-2 ta olam, Damazga o'taman. 1 2 3 4 ta nechta olavermaysiz. Mashlam? Bo'ldi. Oling bir chekana olib keting. Bo'ldi. Akalar, mana akamizdan yana bitta Nexia avtomashinalari bor ekan. Bitta hozir bularni bir chekadan obzor qilamiz. Mana akalar 2014-yil Nexia avtomashinasi bor ekan. Kraskasi 10-15% bor. Kraskasi 10-15% bor xolos deyapti. 1.6 Dons avtomashinasi. Mana ko'rib turganingizdek 10-15% kraskasi. Probegichi aka? Motor 3 oy bo'ldi qilingan. Motor 3 oy bo'ldi qilinganiga deyapti. Probegi qanaqa ekan buni? Mana ko'rib turganingizdek 10-15% chaqa chuqasi bor xolos deyapti. Motor 3 oy bo'ldi qilinganiga deyapti. 2014-yil 1.6 Dons Lux konditsionermi? 1.6 yo'q. Ha. Gidravlika prostoy. Gidravlika prostoy. Qancha ekan probegi? Probegi qancha ekan aka? 600 mingdan oshiradi. 600 mingdan oshiqroq yurgan ekan akalar. Hop, necha pul deyapti aka bu? 3,5 mingga barakasiga o'tib beradi. $3500 barakasiga o'tib berilar ekan. Hop, telefon nomeringiz aka? 99lik 280 01 01 00. 00. O bir deb olingan. Bir ham pul arzon. Bo'ldi. Tek bo'lib pul beraveramiz. Mashimi? Bir deb qo'ying. Aha. Mo'mi? Ha, bir dona. Nexia 1 avtomashinasi akalar, mana Sons ko'rib turganingizdek Tramblor. Hop, kraskalari qanaqa aka buni? Puli 2300 ga o'tib beramiz. $2300 barakasiga o'tib beriladi. Hop, probegi. 2005-yil Probegi 500 ming atrofida. Probegi 500 ming atrofida yurgan kraskasi. Kraskasi 20-30% bor. 20-30% Nexia 1 Tramblor. Pechat orqa oldasi, qolgan joylari butun deyapti akamiz. Mana ko'rib turganingizdek chexollari bor, polilari bor. Xullas arzon pulga beraveramiz deyapti. $2300, 500 ming atrofida yurgan. Ko'rib turganingizdek Nexia 1 avtomashinasi. Balonlari mana archa balon, yumshoq balonlar taqilgan, bemalol xizmatingizni qiladi. Xudo xolasa oladi minada, umuman rasxoti yo'q, xudo xolasa. $2300 kami bor, barter variant bormi yo'qmi? Bor, variant hamma yo'g'i bor. Barter ham. Necha puli borga variant bor aka? 1000 so'm puli bor kelaveradi. 1000 so'm puli borga variantdan qilib berilar ekan. 99lik 280 01 00. Maslahat qilib oladiganlar qilsin. Maslahat qilib oladiganlar telefon qilasizlar ekan akalar. Damas zo'ptasi. Bo'ldi aka. Nexia qilganda 2 million. Xo'p, hozir Nexia'ni tugatib olay. Bular kimdan aka aka? Qizil qo'yib turing. Aha. Bardoviya va qizil Nexia avtomashinasi. Xo'p, Donsmi, Sonsmi bu? Sons gibrid avtomashinasi akalar. Mana ko'rib turganingizdek Bardovi Nexia avtomashinasi. Xo'p, nechinchi yil aka bu? 2009-yil. Probegi 450 ming. 450 ming yurgan atiga. Kraskasi? Askirisi bo'lgan. Ha, azvijit bo'lgan bir qator. Sababi rangi tushmaydi-yu. Ha, rangi tushmaydi, shuning uchun bir qator azvijit bo'lgan ekan akalar.
Xo'p, salon holatlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz akalar mana. Qani. Yaxshi, pokiza holatda, o'rtacha holatda turibdi. Eshiklari ham mana cho'tki yopilyapti, ligirovkalari yaxshi, xudo xolasa. Eshik ligirovkalari ham yaxshi mana aka. Balonlari yumshoq balon taqilgan, archa holatda, yumshoq holatda turibdi, xudo xolasa. Motor rasxodlari yo'q aka. Motor rasxodlari umuman yo'q deyapti akamiz. Xo'p, necha pul deyapti aka bu? Buni aka hozir 2150 berdi, bermadi. 2150 ga berilmadi. Pochta beramiz, Aha. 2 minut beramiz. 2500 dollardan o'tib berar ekan, 2150 dollarga so'rashibdi, bermabdi. Xohlagan hujjat chiqam chiqmaydimi? Xohlagan hujjat chiqarar ekan. Generalni 3 yilgacha minib yuraveradi, bemalol. Xohlasanglar generalni, xohlasanglar onlayn damingiz, xohlasanglar afamlikni qila olasizlar. Xo'p, barter variant Kelishaveramiz. kelisha olasizlar. Telefon nomeringiz aka? 94lik 94lik 437 437 35 50. 35 50. Aka bozoringiz bilsin. Akalar mana qiziqqanlar bemalol telefonga aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Bittadan like, podpiska tugmalarini bosib qo'yinglar, xudo xolasa. Yana kommentariyalarda o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar. Qaysi mashinalarni qo'yaylik ko'proq? Shular haqida o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar. Hammaga rahmat.